Sizning ko'zlaringiz mehrga to'la. Sizni birinchi martaba ko'rganimizda ham, siz bilan xayrlashayotganimizda ham yig'laymiz. Siz farzandlaringizni yaxshi ko'rasiz, lekin boshqalarning farzandlarini xuddi o'z bolangizdek sevasiz. Muvaffaqiyatlarga erishib, yuksaklarga ko'tarilganimizda biz bilan faxrlanasiz. Va ko'nglimiz nimadandir o'ksisa, bizni qo'llab-quvvatlaysiz. Gohida onadek mehr berib, otamizdek tarbiya berasiz. Kerak bo'lsa, o'z yaqinlaringizga vaqt ajrata olmaysiz, chunki hayotingizning 3dan 1 qismi maktabda o'tadi. Ba'zan shovqinimizdan charchaysiz, lekin biz siz zerikasiz ham. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Barchasi uchun tashakkur. Bayramingiz muborak bo'lsin, qadrli ustozlar.